Dostum, nime bo'ldi? Yana buzildimi? Qarz so'ruvchisi 5000 dollar. O'shani o'ylab ko'rdim, sizga beraman. Seriyasmi? Qachon topsangiz shunda berasiz. Bitta do'stim sizu, sariq bola shou qot. 10 dona qopdi homilani joyi. Endi 9 qoldi. Sizga bittasini olib qo'ydim. Sog'a. Bugun kechqurun osh manikida ana 5000 ni ham sana beraman, homilini ham tushuntiraman, xo'pmi? O'zicha bitta do'stim siz. Qo'lim ana qaydi? Bo'ldi. Ha, sevgan qizingiz. Kromkaga qo'ying. Alo. Jonim, yaxshimisiz? Xo'p, o'rtog'im bor deysiz-u. Ismi Diyormidi? Shundan 5000 olmoqchi edingiz, oldingizmi? Ikki og'iz yaxshi gapirsiz, sariq bolasi o'g'iga ham xomiy qilib qo'yadi. Rasida o'tirdi. Kerak bo'lsa uyda osh ham qilib beradi. Jonim, eski joyda kutaman. Endi anaqa pul bermaysiz-a? Sariq bolasi o'g'iga ham xomiy qilib. Bo'ldi, chiqarmang shuni. Otka. Ha, ana Diyor oshga o'tsam bo'ladimi? Mana osh. Hay ugadayim. Bo'sta boshlachim.